bismillah vassalotu vassalam va bad omonatni o'zi nimasi omonat bu bog'lanishligini sharti shuki bir kishi bir odamni oldiga bir narsani qo'yib mana shu senga omonat desa u mayli menga shu qabul qildim deyishligi bilan unga o'tib qoladi to u bunga topshirguncha bu sarih aytilinadi ikkinchisi dalolatdan aytilinishligi shuki bir odamga borib turib oldiga bir narsani shundoq qo'yib qo'yadi qarab turib indamay ketadi bu senga omonat degani bu shu unga omonat bo'lib qoladi yoki bo'lmasa mana masjidda bir odam masalan masjidda o'tirgan joyda masalan torat qilishi kerak bo'lib qoldi shunda qo'lidagi telefonlarini yo boshqa bir soati bormi nimasi bormi bir narsasi bir odamlarni oldiga qo'yib qo'yib qarab turinglar demadi shuni qo'yib qo'ydidan keyin ketdi bu degani sizlarga omonat shu degani shu masjiddagi odamlar turib ketsa turib ketsa shular zomin bo'ladi shu omonatni ko'chaga tashlab ketganday bo'ladi keyin yo'qolib qolsa u ammo birin ketin ketsa odamlar bittasi chiqib ketdi keyin bittasi chiqib ketdi keyin bittasi chiqib ketdi oxirgi chiqib ketgani zomon bo'ladi shunga qachon omonatdan qutuladi odam egasiga omonatni topshirishlik bilan egasiga topshirishlik qanday bo'ladi hozir savolda aytilyaptiki buni olib ket omonatingni olib ket deb nechi marta aytsa ham bu olib ketmayapti u omonatni ammo olib borib u o'zini qo'liga topshirsa o'sha omonatni topshirgan bo'ladi ammo olib ket deyishligi bilan omonatdan qutulgan bo'lmaydi Iı, bu telefon qilib olib ket desa xo'p olib ketaman deb qo'ysa baribir omonatli turaveradi u qachonki unga topshirgan bo'ladi uni o'ziga shaxsan yoki uni vakiliga bo'ldi falonchiga berib qo'yaymi deb so'rash kerak mayli berib qo'y deb ruxsat bersa uni vakiliga topshirib qo'yishlig bilan omonatdan qutuladi muhimi shu qo'lidagi omonatni uni o'ziga shaxsan yoki uni qo'liga yetkazish kerak ammo masalan bir daryoni bu tomonda bu, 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 bu omonatni olib keldi masalan daryoni narigi tomonda o'tiribdi mana omonatingni ko'rib qo'ygin qo'ydim mana mana bu yerga deb ketsa u odam borib olishlikni iloji bo'lmasa topshirgan bo'lmaydi agar olishlikni iloji bo'lsa topshirgan bo'ladi omonat olishliki iloji bo'lib turib keyin olmasa u odam o'zini narsasini o'zi ko'chada qoldirgan bo'ladi shuning uchun ham bu birodar o'sha omonatini olib borib turib uni qayerda ko'rsa ham mana omonating deb oldiga qo'yib ketsa o'shanda u olishlikni iloji bo'lsa omonatdan qutulgan bo'ladi allohu alam